Yer talabam bo'libdi. Qani, o'rnidan bir turaylikchi. Sandiqdan bir ikkita yoz, faqat mana buni olaman va bitta non va non qotib qolibdi, tishim sinib qoladi hozir. Bu kim bu? Qani, yuzimizni loyga artaylik. Qani, u rostdan boy aka ketdimi yuzlar taraflarga? Boy aka, yordam bering. Boymisiz, kambag'almisiz, ayting. Kambag'al bo'lsangiz, ikkalamiz do'st bo'lamiz, boy bo'lsangiz ham do'st bo'lamiz. Kechirasiz, kechirasiz, ovqat bering. Assalomu alaykum, boy aka, qaydasiz? Jonim umuman yo'q, skelet yo'q qilganda ular. Ey, jonim yo'q, bir ursa yuraman. Bo'ldi, dollar bering shunga ham. O'zim o'ldirdim-ku ikkalasini ham. Tishim o'tmayapti qotgan nonni yeb. Ha, men ham otib chiqaymi, mana otdim. Ey, yarimta jon bor. Ovqat bering. Ish bormi? Boy aka? Yarimta jonim bor, urmang. Qanaqa ish? Boylar hech qachon ishlamaydi bitta. Yo'q, menga ish bormi? Menga. Menga ish bormi? Menga ish bormi? Jonim yo'q mani. Siz shunaqangi oltin olmaysiz. Jonim 3ta. Bitta ursangiz chidamayman. Nima, огород qilaymi? Огород ko'rib qoldim boya. Da bu yog'ida ko'r. Boyga sen qo'lingni tekkizing, buyoqqa yana o'ldirdim. Shuni qilaymi? Sabzalarim o'sib qolibdi, to'xtab turgin. Ertaga hozir sandiq olib chiqib beraman. Cho'pga solib ketaverasan. Mayli, men shunga qo'yaman. Voy, mana qilamiz bizlar. Xudo xohlasa, bu uylar judayam zo'r chiqsa deb o'ylayman. Men bu uylarni sotaman. Men o'zim ishlamayman, o'zim sotaman. Voy aka, Men senga pul beraman. Agarda mana shu uyni qutini ichidagi narsani yeb bersang. O'ling-a. Uyni go'shtini yeb bersang, senga pul beraman. Yeysanmi? Yo'q. Yek. Ey boy aka, Ne? hozir nechta chiqqanini aytaman. Bugun mayli senga bir bersaman. Bu go'shtini O'zingiz o'ldiryapsiz-ku, o'zim ham o'ldira olaman. Bir staku 12ta sabzi chiqdi, bering endi. Bir oy o'tgandan keyin olaman. Sog' oldim. Bering endi ish haqqimni. Qatta? Sandiqni ichida bitta tovuq bor. Ey, uni o'zim ham o'ldira olaman, bering. Tak, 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 tak. Uyingga kirsang, gullab ketmayman. Mayli, mana u shaxmat zo'r ekan lekin bor-ku. O'ynaymizmi birgalikda? Nima? Slime batutda sekraysan. Nimaga Ha, to'xtang, sindirib qo'ydim. Tozaladim. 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 Ana bir sakrab ko'raylik. Ne? Bak puling turmay qolmay uyimdan. Mayli, pulimni bering, pulimni. Sen ishlatolmaysan meni. Eshakmisiz? Donkey ekansan, donkey. Tura qol, eshak. Yo'qol. Mayli, mayli, ketaman, uravermang. Endi shuncha urdingiz, ovqat bering. Berdim qo'lingga bir dona olmos. Shu bilan ovqatlanasan, bor tur. Tur yo'qol. Uraverma. Tur yo'qol. Xohlayapman men senga, tovuq bor. Sandiqning ichida bor menga. Pishmagan, yeysan baribir turib. Boy aka, ish bering. Hozir men tualetga borib chiqaman, sen ishimni ishlaysanmi shunda? Yo'q, mana daraxt chopib kelayman. Kerakmi daraxt chopish? Yo'q, mana молодец. Nechta chopay? Barisini yo'qot. Uraverma. Nima? Man sizdan kattaman, shuni biling. Jonim kam. Sen nimaga kattaligingni aytaymi? Sen soqolingni olma Jonim kam yurgansan-da. deyapman-ku. Boyadan beri uryapsiz. Umuman Sen urmayman. soqoling olmay yurgansan-da sen. Shuning uchun nima? Soqol Soqolingni o'stirib qo'yibsan. Nima oyog'ing bilan bosib qo'yma soqol. Boy aka, chopib chiq. Osmonmi? Nima senga? Подарка. Menimcha O, uchta olmos. Boyman man, boy. Boy. Sendan ham boyman, shuni bilib qo'y. Mana bu uyimni ko'rsan, olmos oltin ketgan. Bu sening mana shu sassiq uyingdan ham zo'r. Короче, men Mana boylikni toporimni ko'ryapsizmi? Uchta olmos. Olmamni ber. Manda bolg'a zolg'a yo'q. Shuni Hozir biling. mana shu nima qilichimni. Bunachilar, mana men topirimni soldim, boydan o'g'irlagan toporni. Endi kimdan o'g'irlaymiz boydan tashqari? Bizlar o'g'ri emasmiz. Bizlar odobli bo'lamiz. Shuning uchun o'g'irlamaymiz. O'g'irlaymiz. Qani, boy aka nima qilyapti ekan, ko'raylikchi. Voy, maza qilyapman. Boy aka, taq taq taq. Boy aka, taq taq. Boy aka. Boy aka, qani, uxlab yot. Uy, bu nima? Yeganman, qolaysan. Qolaysan, boy. Sen emasman gapirgan. Nima qilyapsiz? Soqolingni. Nima qilyapsiz? Orom ichyapman. Давай, mana ichamiz. Seni tualетga meni oyoqlarimga tegma. Mayli, tegmadi. Otadigani bormi? Ey, короче, bu yerda nima ham bor? Записка narsalar bor. Qani, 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 bering. Bu narsani bering. Qachib kun. Zaksga ko'raylik bir. Ol. Mana Zakskadan bir 10 ta oldim, bo'ladimi? Ey, shishdan olibsan-ku. Man Zakska bo'lmanda sut ko'rinmas bo'lib qoldingiz. Rostdan. Ha. Ha, aroqning narsani ishlab. Bir chelak sut ichaman bo'ldingmi? U yomon bo'libman-ku man. Voy, shuncha. Bugun ham maza qiladigan kun. Yurishmisizmi, boy aka? Manga ham bir, man ham shunaqa bo'lay. Hozir kelaman bir daqiqaga. Kim? Boy aka, bir manga ham pul bering, man ham shunaqa narsalar olay. Qani, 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 qani. Voy, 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 yomon berdingiz. Voy. Siz qanaqasiz, qanaqa odamsiz? Bunaqa boyni umrimda bir marta uchratyapman mana. Uchratib shilib qolganda pullarni. Shilib shilib qolish kerak endi sog'. Yomon maza qilyapman. Ko'rinmas bo'lib qoldim. Sutxona. Siz ham ko'rinmas bo'lib qoldingiz. Sizni ko'ylagingizni ham ko'ryapman, qo'rqmang. Yuravering. Qani, qani, qani. Voy, namuncha kam beribsiz. Siz boy emas ekansiz, kambag'al ekansiz. Shunday, to'g'risini aytsam. Hozir kelaman, 2 daqiqaga kelaman, boy aka. Oyimga aytib yuboring. Hozir 2 daqiqaga kelaman. Onamga aytib yuboring, boy aka bilan yuribman deb. O'tiravering. Onamga. Onamga aytdim. Onam o'zi ovqat yegim kelyapti dedi. O'shani olib bormoqchi edim. Ertalab olib boraman. Boraver, uyimdami? Uxlamoqchiman. Bitta batutda sakrab ketaylik. Voy voy voy. Mana uni o'ldirdim. O'zimcha o'zi bolalarga tegmaydi. Bolalarga tegadi. Bo'ldi, menda bor, men yotaman. Mayli. Yo'q, kerak. Yo'q, men tegmayman. Menga ham bitta qilich bering. Qilich bering. Qilich bering bitta. Mayli, qilich bering. Qilichim yo'q. Sopon. Tushingizda beryapsiz menga. Shuni biling, buni mayli sotib yuborsangiz sotib yuboribsiz-da. Hozir Yo'q, Man seni tushunganman, qo'rqma. Meni qizim bunaqangi yaramas soqol o'sgan emas. Kambag'al, nima qilyapsan meni Yo'q, uyimda? hech narsa. Ye. Yo'q, qoch. Yo'q, просто sizni kiyimingizni yechib olsin deb turg'izgandim. Nima qilmoqchi eding kiyimimni yechganimdan keyin? Uxlaysiz. Yemin erkin. Yemin erkin, yo'q. Ha. Alkogol yomon ta'sir qilibdi-da sizga. Da, boshim aylantiryapti-yu. Aroq yomon ta'sir qilibdi sizga. Shuni aytsangchi. Parkur markurlarda juda ham zo'rda boy ekan, qorni chiqqan bo'lsa ham. Qattasiz? Tomoshaman. Tomboshda? Da. Yuqori, ikkinchi etaj balkon. Da, shu balkondan. Qanaqa qilib chiqdingiz? To'xtang, bu yoqqa keling, sizga bitta ikkita sovg'a bor. Qanaqa? Bu yoqqa keling. Qani qatyapti? Boy aka hozir sizni boy aka bu yoqqa keling. Nima bo'lsin? 2 daqiqalik ish bor. Mana bunaqa qilsak siz o'lmaysiz ekan, ta'sir qilmaydi sizga. Bu yoqqa keling mana yoqda. Boy aka, men siz ko'rinmas bo'ldingiz. Bu yoqqa keling. Yo'q. O, boyni o'ldirdik, ko'pincha boyni o'ldirdik. Bizlar o'zimiz Sen borku iflos kambag'al ekansan bor. iflossiz. Boy aka, yana o'ldiraman hozir sizni. Yo'q. Hammalar qayerdasiz? Sizlar bilan men Og'abek Minecraft bo'ldi. Sizlar bilan men yana boy aka bo'ldi. Hammaga xayr, sizlar bilan o'sha alkash boy aka bo'ldi. Alkashbek, Alkashbek, Xayrbek. Urma.